Tezkor xabar. Ashraf Ghani qaysi mamlakatdan boshpana topgani ma'lum bo'ldi. Afg'oniston prezidenti Ashraf Ghani oilasi bilan Birlashgan Arab Amirliklariga kelgan. Bu haqda Birlashgan Arab Amirliklari Tashqi ishlar vazirligi xabar berdi. Birlashgan Arab Amirliklari Tashqi ishlar vazirligi Birlashgan Arab Amirliklari gumanitar nuqtaviy nazardan prezident Ashraf Ghani va uning oilasini qabul qilganini tasdiqlaydi, deyiladi vazirlik bayonotida. Afg'oniston Tashqi ishlar vazirligining sobiq maslahatchisi Faxriddin Garizoda Ashraf Ghani Abu Dabidagi shifoxonalardan biriga yotqizilganligini aytdi. Abu Dabidagi bo'lib turgan Afg'oniston sobiq prezidentining sog'ligi yomonligi to'g'risida xabarlar paydo bo'ldi. Qator diplomatik manbalarning so'zlariga ko'ra, Ghani bir necha soat oldin shifoxonalardan biriga yotqizilgan, dedi Garizoda. 15 avgust kuni Talibonlar Qobulni qurshab olgach, 2014 yildan beri mamlakatga rahbarlik qilib kelayotgan prezident Ashraf Ghani samolyot orqali Afg'onistonni tark etdi. New York Times nashrida Dohadagi muzokaralarda ishtirok etgan Afg'on delegatsiyasi vakillaridan biriga asoslangan holda Ghani turmush o'rtog'i hamda 2 maslahatchisi bilan birga O'zbekistonga uchgani aytilgandi. Keyinroq prezidentning shaxsiy tansoqchisi Al Jazeera telekanaliga Ghani Toshkentga uchganini tasdiqladi. Ammo O'zbekiston ham, Markaziy Osiyoning yana 2 davlati Tojikiston hamda Qozog'iston ham Ghani ushbu mamlakatlardan biriga kelgani haqidagi xabarlarni rad etdi. Ommaviy axborot vositalarida u Ummon sultonlarida bo'lishi mumkinligi haqida ham xabarlar tarqalgandi. Tezkor xabar. Jahongir Ortiqxo'jayevga tegishli Hilton mehmonxonasi va Crafer shirinliklar zavodi sotuvga qo'yildi. Fabrikada Avstraliya, Germaniya, Daniya, Italiya va Shvetsiyaning ishlab chiqaruvchi uskunalari o'rnatilgan. Fabrika 256 xil qandolat mahsulotlarini ishlab chiqaradi. Aytishlaricha, Qobul aeroportida yig'ilgan fuqarolarni Talibonlar shu usulda tarqatishmoqda.